Hammaga salom obunachilar. Hello YouTube ahli. Sizlar bilan men Beker va bugun men yolg'iz emasman. Shadow MC bilan birgalikda horror modda, ya'ni Minecraft lekin bizga qarshi horror modlar mavjud. Hello. Obunachilar, xullas biz bugungi videoni boshladik. Qani bo'lmasam bugungi video boshlandi. Obunachilar, bu menimcha oson bo'lmaydi shekilli. Bu men mana bu taraf meniki. Uxlaylik-ku. Obunachilar, butun yaxshi o'tkazaylik. Va bu yerda biz necha kun? Bu qism qism chiqishi ham mumkin. Bittada hammasi chiqishi ham mumkin. O'ldingiz. O'ldingiz. Kameram buzilib ketdi. Voy, nima bu? Sayt bu. Kalla. Ona, bu yarimta joyga yetkazadi ekan, nima dix qiladi? Mana buni o'ldirish kerakda. Op. Buyoqqa. Boshingga qo'yam. Hozir kallangni. Mana bu qorasi ham bor ekan. Suv mavjudoti ham bor ekan. O'q. Ehe, obunachilar, bu moblarni yo'q qilib oladi bunda. Voy! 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 Skelet kalla mayli. Mana anular hujum qilmasa Bu bo'ladi. bilan chalg'itib olib ketaman, basseynga bilan. Давай, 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 давай. Ma, уже anavi qilib oldim. Yaramasa o'ldirdi. Skelet kallani ikkitala o'ladi o'zi. Bu yoqqa keling, seni o'ldiradi. Voy, diling, bular o'ldirish uchun har ko'p vaqt ketadi deyman. Xullas, Oyoq keladi. O, qishloq ketdi. U nima sotarkan ko'r. Uy, ekran qimillab ketdi. Kuppa kunduz o'g'illayapti. Ketdimi? Uxla deyaptimi? Lo'q qilyapti. O, mana nima? Oy, siputi, uti, nanay, nanay, uti. Voy, kessa. Whoop. Yana skelet kalla. Bittada o'ldi. Yoki biz Ay, ovqatimiz şey, mana mittichani qarang, mittichani. Yo'q, Oppa. qazing. Oppa, mitti voy, uka. Sakrama. Buzib qo'yaman. Sizga deyapman. Ha. Yer qazing, biz ovqatimiz ko'pga yetmaydi. Yer ha. Ferma qilamiz. Voy, блин. Lava bor ekan. Oppa, menda har ehtimolga qarshi bitta zo'r narsa bor. Bitta bo'lsa ham yer sindirib olay. Mana yoqda urush bo'lib. Voy, блин. Mana bu yoqda urush bo'lib yotibdi, men tinchgina yer qazyapman. Nima menga yopishaveradi ular? Ko'rinmas bo'lar ekan qorasi. Ay, bilos. Bitta o'laveramiz, joni bila bu chetda lekin. Yer qazyapsizmi? O'rta qazdim. Mana bu uyimizni yoniga qilaylik unda, ha? A? Parkur markur shunday qo'yib keta. Va Aqqa qo'ymang, aqasiga qo'yaman, ana shu yoqqa. Yoniga. Mana yoqgami? Basharingga qo'yam. Seni o'ldirib yuborish kerak. O'ldiringlar. Bu qo'ymaysizlar, o'ldirmaysizlar. O, moblar yo'qmi? Men hammasi men oldimda. Oppa, bag'lancha qolamiz. Siz ham bizdan u bor-ku, qalmoq baliq tutib yashaydiganlar. Siz hatto baliq yemasak kerak. Uchimiz baliq. O, ketdim men ozgina daraxt qazib kelaman, keyin anavi quramiz. Nima edi nomi? Nomi adashmasam ketmon yo lapatkami? Hadi bizga temir fermaga. Temir ferma? Shuning uchun bizga 33 Oltita temir, bir toshqovoq va ikkita qush tovuqi va bitta zombi va ko'p taxtaga. Xullas, o'shalarga. Biza qaysi biri? To'xtang siz. Unaqa qurguncha. O'zi bizda hozir bir dona ham temir yo'q, tamom, 36 ta temir. Blokimi? Da. Oddiygina to'rtta blok yo'q. Temirmi? Ha. Oppa, endi verstagimiz bor ekan. 36 ta temir blokmi? Verstak, pechkamiz qani? Pechkamiz Dunyoda so'zlar ko'pmi ketdim. Konga ketdimmi? Kon boshi. Mayli. Endi men tezroq bitta verstak yasayman. Xo'sh, mana verstak. Shatmadi. Nimada ekmoqchisiz? Sir bo'lmasa, okey. Bug'doy. Xo'sh, mana buni sekin olib kelamiz. Bug'doy ekib. Up, qishloq topmaymizmi? Nabodoga. Nabodoga qishloq topmaymiz. Mana shu yerda tursa ko'karamika suvni shunday tagida. O'lmas. Voy, chichvorim mana. To'g'risi dangal chichvorimni. Sal pastroqdan qo'yishim kerak edi. Nechta olmasding? Nechta? To'rtta olmas. Qazib oldingmi? Yaxshi, uka, o'zingga qara. Skelet qoch basladim. Skeletdan kuchliroq moblar yuribdi. Skeletga o'lib qolsangiz, lekin bir umr ustingizdan kulaman. Mana nima? Mana nima deyapman? Mana bu to'rtta olmos degani bu. Hoppa, men qo'limga loyda olay. Lafat ko'taryapti mana bu. Voy, o'ldiringlar shu onasini o'zini. Hop. Aytiga bittasini qo'yishga ulgurdim-ku. Chexlar. Xo'sh, biz obunachilar, nima sizlar unaqa cheat bilan ishlayapsizlarmi? Nima bunaqa qurib oldinglar desanglar, biz bo'lmasa yasha olmaymiz obunachilar. Bular umuman sizlar o'ylagandek emas. Xohlasanglar kanal, Telegram kanalimga o'tsanglar, o'sha yerda mana shuni tashlab qo'yaman. Bular ha, o'tsanglar tashlab qo'yaman bu modni. Bu mod sizlar o'ylaganchalik osonchilik emas. Voy, biling. Loyim. Men sizni bilmam, lekin men olmos qazim. Men ikkalasini ham qo'yaman mana shu yoqqa, men bilmayman. Qo'yalar. Olmos topib, men o'zimga bilan Voy, op, o'ldirasiz. Yo'qga shunda o'zim bo'lsam bo'ladi, boshqalar bilan nima ishim bor? Bitta olmos kirka yasash kerak birinchi o'rinda. Men mana yerda qurib bo'ldim. Slime blogiga slime gapim esimdan chiqib qolgan. Anchadan beri bu video olmaganimizga cho'ta til ketyapti. Yozda olgan edik-da, oxirgi marta. Yozda kanikulda olgan edik. Adashmayapsizmi? Yaqinda oldik-ku. Uni ikkinchi qismi qachon chiqadi desanglar, uni afsuski chiqmasligi ham mumkin. Uni ikkinchi qismi o'chib ketdi. Hamma gap shunda. Yana agar kadrlarni qayerdandir topa olsam, sizlar uchun albatta chiqaraman obunachilar. Hech xavotir olmanglar. Aytgancha, mana qarang, ustiga sakrabman mana uni. Nima bular? Qo'l bo'lmayapti. O basharangga qo'y. So'kinmang. So'kinishmasku, birov. O'ldim. Voy, qani? Mani o'ldilar, ko'pi mani o'ldirdi, lekin mani o'ldimdagi maxluqni o'ldirdi. Lan jon nechta eng qizig'i? Million. Eng qizig'i? Qizig'i nima qildi? Eng qizig'i ko'timi chizig'i. Mana bu yoqqa bitta, hoppa. What the fuck? Qaysi kalla bilan men bunday qildim? Siz kalla bormi? Ana. O'ldim. Xo'sh, endi daraxt menda yog'och bor, yana nima yasasam ekan? Men ketib kamina tosh qazib kelish kerak. Ovqat kerak eng asosiysi. Ana maxluqlar bor-ku, bizga yanada katta qiyinchilik tug'diryapti. Qanday aytaymi? Ular har xil qo'y, mol, sigirlarni o'ldirar ekan. Bilaman. Sizga aytdim-ku, eshitmaysizmi? Qochga. Qoch. Men bitta Joningni umiding bo'lsa. Men bitta olmos ko'rdim. Seni kalonika. Seni kalonika. Qanaqa gapirish bu? Sirena golova. Galava, galava. Galava 5 plyusmi deyman-da. O'lib ketaman. O'lib ketaman. Kechqurun ayniqsa juda qiyin bo'lsa kerak-a. Sakra bo'ldi mani. Kim? Maxluq. Ketdik ishga bu. Olmos qaziymiz. Men afsuski hali unday qilmayman. Men ikkita temir ko'rdim endi. Uchta bo'lsa chelak. 5-6 temir bloklar temir ko'rdim. Mana temir shaxtalar. Mani hozir bitta olmos bor, ana shu. Qaziyam. Iltimos urmanglar. Uxlab olaylik-da. Hozir ham o'laman. O'shanda. Atrofda monsterlar yo'q. Men qotdim. Mana olmos bor lekin ana shu qaziyam yotibman. Xullas o'ling, Sirena golova o'ldirsin. Nimaga? Shunga. Obunachilar, videoni bir xil joylari olinmabdi. Shuning uchun uzr. To'g'rimi? Da. Men hozirgina bildim olinmayotganini. Nechun sizlardan uzr so'rayman. Ana. Endi mana shuni o'sini kutamiz. Mama, вызывай taksi. Ana oldilarini qimirlatdilar. Mana xuddi mana shu memni aytyapti. Zo'rmikan? Xo'sh, mana pechkalar, tepaga qo'ysamchi? Tepaga qo'yyapman ikkita pechkani. Men ketdim. Men buni mana bu yerga chiqarib tursak ham. Oppa. Baliq ovlab to'y. Baliq? Do'stim, sen mening chopyapsanmi? To'xtang, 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 sizga tegmay bo'lib ketdim. Go, go. Tushyapman. Davay. Mana creeperni zaharlangani orqangizda. Men ketdim. Yaxshigina yeydi. Mana bu yerga qo'yamiz. Temirlar erib tursin. To'g'rimi? U ana, u palaq etib qop-qora narsa chiqarib paydo bo'lib qolar ekan yoki o'lar ekan. Xullas, men nima qilmoqchi edim? Ya'ni nima qilsam ekan? Ha, obunachilar, hammangizni yangi yil bilan tabriklayman. Ya'ni ertaga yangi yil, hammangizni yangi yil bilan tabriklayman. Va video chiqqanda o'zi yangi yil o'tib ketgan bo'lsa ya. Yo'q, menimcha yangi yil kuni chiqsa kerak bu video. Yoki yangi yildan keyin. Aniqini men sizlarga va'da ham bera olmayman-da. Aniq chiqadi ertaga deb, lekin sizlarga chiqmaydi ham deya olmayman. Ikki o't orasida-da. Qansiz? Adashmasam ana u Roserkray. Qanday? Olmosi ana bilan olmosi topib. Ko'ndi yo'shni sal. Ko'ndi yo'shga ekan, nima ketib yana ko'nga. Olmosli nima bilan olmosli nima? Olmosli yoki bilan olmosli topib. What the fuck? Hech bo'lmasa ikki toporni o'rniga menga kirka yassangiz bo'lardi. Nimaga? Insofingiz yo'q ekan. Insof nima o'zi? To'xta, nima sotasan? Insof. Agar yaxshi narsa sotmasang, o'ldiraveraman, tushundingmi? Bilmagan odamga qanaqa insof bo'lishi mumkin? Uka, sen yaxshi narsa sotyapsan. Faqat men buni ololmayman. Shuning uchun o'lasan, o'lasan dedim. Tupurma, tupursang o'ldiraman. E. Men senga tupurma dedim, a? Tupurdi. Tfu qildi. Balg'amlari bilan, a? Yaq. Obunachilar, zaryadim tugayapti. Cho'tda. Bu yoqdan ular boya qanday chiqdi savol. Basharingga aytdim. Men ketdim, uyga borib kelmasam bo'lmaydi, chunki temirlar erigan bo'lsa o'zimga bitta Bitta nima? Topor yasab olaman. Chichib yubordim, a? Chiqoqsizda. Chelak yasab olaman. Basharingga aytdim. Nima temirdan narsalar. Nima qilay men shunga? Ikki blokdan yiqilib o'lganini ko'rganmiz odam. Ikki blokdan jon to'llamdi. Jon jamidi. Beshta jon bor, ikki blokdan sakrab yiqilib o'ldi. Men nima qilmoqchi edim? Okey, bo'ldi. Kim baqiryapti? Dahshat yana. Suvni olamiz. Mani to'lam chiqib ketadi. Voy, blin. Mana shu modlarda SCP-96ni ham qo'shaydi, lekin qo'shmayapti. Ko'rgan. Mana haqiqiy saynigaloniki, yonmasdan turibdi. Voy! Bitta yonmas, suvda cho'kmas. Xullas, nimadandir bo'lyapti. Obunachilar, sizlarga bu kadrni ko'rsataman, ya'ni sirena golovani. Men o'ldim. Voy. Buq sizda bor-ku. Mana qini. Давай. O'lmang faqat. Go, men o'lganim qachon emas, men water dropchiman-ku. Ko'ryapsizmi? Voy. Suvim, suvim. Voy, suvim qolib ketdi. Qayerdasiz? Keyin bunaqa. Mana oldimga teleport Va o'ldim. Teleport qiling. Hozir. Voy, shu payvani. Payva. Xullas, o'shani. O'laman. Ana, seni galoniki. U obunachilar, ketdik, hujum qilib ko'ramiz. Osmon mana shu o'ladi. Ishlanmasin. Voy, qochdim. Seni galoniki o'ladi mana. Sizni, meni Siren of the Forest. Meni Siren Head o'ldirdi. Mana o'qlarsa qilyapti, meni yomon asabimni buzyapti-da. SCP-96 SCP-96 ham shunday. Xullas, o'ziga dam bergan holatda jicha uxlayman. Voy, blin. Uhu. Forest Stalker. Uxlaydik. Echkilarni qayerga qo'ygansiz? Tepaga. Uxlang. Uxlayapman. Xo'sh, uxlasa o'ldiraylik. O'sha kimga o'xshaydi? Orqasidagi 3 ta komon o'qqa tushdi menga. Yaxshiyam o'ldirib oldik. Mana blokni voy. Mana blokni otgan, unda yashab o'libman. Uyimizni kuchaytiraylik. Men uyimizni kattartiryapman. Barcha men uyimizni boshqa yerdan qo'yaylik. Nima deysiz? Shu uyimizni kattartirmaymizmi? Ammo Davay, davay, boshqa joyda bitta olchi bashni qo'yamiz. Yo'q, yerdan quraveraylik. Baribir ular suvdan ham kelaveradi. Boyaga o'xshar. Semirmaysan-ku, to'g'rimi? Qayerdan quramiz? Mana tekislik bor, kecha. Voy, blin. Kim? Orqangizdan hayvoncha yuribdi. Kim? Mani orqamdan hayvonchani o'ldirib yuboring. Tikan kelyapti. Дух vagon. Tug'amni oldida sigaret chekishga uringanman. Bot. Tinchgina o'shani kuchaytiraylik. Beka, ha, tog'am borku, sigaret chekkanni o'ladi. Biz ay, 11 ta o'g'il bolamiz. Xo'sh. 11 ta jiyani bor. Hammasi sigaret tog'am oldida sigaret chekishdan qo'rqadi. Man lekin sigaret chekkanman tog'am oldida. Zo'r. Tog'am oldida. Zo'r, zo'rda quraylik. Nima qilaylik? Ey, sizga oson emas yoqlar. Yo'q, unday emas. Bunki. Yo'q. Nimaga? Mayli, ketdik. Mana shu yerdan qo'yamiz. Bunker deganda siz nimani tushunasiz? Uni atrofini temirdan qilish kerak. Mana tosh borku. Toshdan. Siz ham sindirsak ham shunday toshdan bo'laveradi. Mana. Faqat manani o'ldirish kerak bu yoqqa. Ko'ryapsizmi, uni o'ldirish oson emas. Hozir men ozgina daraxt chopamanda o'sha kerakli narsalarni. Bu dunyoni qurt bosyapti mana bunaqa. Voy, mitti voy, seni ursam, dadangni chaqirmaysan. Dada deb ketib qolsa. Borasimisan? Hali kelajakda qasos olasanmi mendan? Bo'ldi, bo'ldi hamma endi. Mana qarang. Men shaxsan O'ladim. daraxt chopyapman. Nimaga edi? Lekin esimda yo'q. O o'lmish. Bu pastidan qiramizmi? Voy, voy, bitter. Bu yoqqa. Hop, bu yoqqa. Mana shuga tushdim, davay. Voy, iltimos, o'ldirdi. Ey, qani duh. Opa. Sen menisin. O'ldirdim ikkachani. Tushib menga yordam beradi. Bunker qurilib bo'ldimi? Yo'q, shunchadan yordam beradi. Yordamni katta qilaveraman. Chichib tashlayapsiz-da borku. Nima tez yurmayapman, bo'ldi. Asti telefonisiya. Men water drop qildim. Qo'rqib ketmayin dedim-da. Aytib qo'y, atrofini eritilgan toshdan qilamiz. Eritilgan emas, mana. Bujnik. Mana shu, mana qaniydi? Mana shundan. Nechta dema oldingiz? Sizchi? Hammasini olibman. 3 tasini olibman. Mana ikkita olibman. Mana yerda yana bitta temir qolib ketibdi. Uni tagida yana ikkita temir bor ekan. Yana 3 ta ekan. Hammasini qazib oldim. Chimo. Voy, men to'xtang, men chiqib olay. Uyimiz maqsadi bu ya. Hozir o'ldim, bor. Ana fakir olib kel. O'ldirish shart emas. Hoppa, ana endi teparoqdan bo'ldi. Voy, bildim. Hoppa, ana endi yanada teparoqdan bo'ldi. O'ldimi? Yana bir seni urdi. Qila olmaysan? Suvni yo'qoting. Okey. Qilyapman nima ya? Bular dabba ekansizlar borku, qayerdan qo'ygansiz suvni? Chiqing! Nima deyapman? Qoch! O'ldim. Aa! O'ldim. Bo'ldi endi okey. Endi po'qimni yeysiz. Fakelni tepadan olamiz. Mana bir torch. Yo'q. Fakelni oldim. Endi tepaga chiqib olishim kerak amallab. Hop. Bitta. Kriza. Bu seni deb bo'lmadi. Birov bir. Men birov bir qildim. 1, 2, 3. PvP mi? 42 tane ichiga. Bo'ldi, ey, detski. Olamadim. Urdingiz, jon ukam qoldi. Один. Два. Men nima qilmoqchi edim? Torch olib kirmoqchi edim, a? Bilat, tushib ketdim. Yo, baliq. Baliq mana. Ha, oldimda. O'llasan baliq, baliq. O'ldi baliq. Biz uni unutmaymiz. Bola paqir. Hoppa. Oh, dushman. Hoppa. O'zi yo'qotdi. Xo'sh, men ikkita fakel olib keldim. Buq kallasiz. Buni chiqarmaysiz endi. Nahotki? Men shunday teleport qilishim ham mumkin edi. Detskilamaylik, ey. Detski понятно bo'ling. Mittoy. Niye suvni qo'ydingiz? Shuda, shu chiqib qo'ydim-da. Siz o'zi chiqasiz. Bo'qimni yebsizda. Bo'q. Sizga aytgandim, suvni tagidan qo'ymaylik dedim. Bo'qqa o'xshab bunkerdan dedingiz-ku. Yo'q, molga o'xshamasdan. Yopdim. Qiz bolaga o'xshab baqirmang. Baby. Misdan narsa qursa bo'lardi lekin. Sizga bir savol. Bu dunyoda savollar ko'p, lekin javoblar kam. Yashashdan maqsad nima? Yashashdan maqsad bilmayman. Ustoz Hamroyev bilan ko'rishmoqchiman. Gidelim. Voy. Asosan tomni qilish qiyinda. Ha, bo'q. O'zi g'irt chichqoq bolasizlarmi? Menga ham bering ana temirdan, toshdan. Mana bu yerda. Suv tushgan bu. Suv toshqini. Chichqoqmisiz? Bilat. Hamma joyga chichib tashladingiz bor-ku. Men hali hech qayerga suv toshirib yuborganim yo'q. Ana bo'ldi. Tushdingiz. Men yopib oldim. Sizga o'xshab uzoqqa ketib qolmadim. Бля, man aytdim, bunga qilaylik dedim. Siz qilaylik. Bo'qqa o'xshab qildingiz-da siz. Bo'ldi. Ana endi faqat nonlar qoldi, devorlar qoldi. Mana shu kichkinagina bunkerchada yashaymizmi endi? Yo'q, batavotga qilamiz, PvP qilamiz. Nima? PvP janglar qilamiz. O'qi qizili bilan qorasini urishtiramizmi? Urushadimi? Bilmayman. Seni galonlik almashib tashlab qo'yishadi. Voy, блядь, chichib qo'ydingiz-da. Polini bundan qilmaymiz. Bilaman. Polini taxtadan qilamiz. Da. Voy, блядь. Sukunmaylik, sukunmaylik, sukunmaylik. Nima qilyapsiz? O'zimizni o'zimiz hurmat qilaylik. Блядь! Qani chiqish joyi? Voy, jallod. Chiqolmayapsiz. Meni o'ldir. Bunaqa mazasi yo'q. What the fuck? Enderman bilan qurt urushyapti. Kim yetadi uni? Enderman. Xo'sh. Menda bitta anaqa qora tosh. Qora tosh qolib ketibdi. Qurtlar kattarib ketibdi lekin obunachilar. Voy, juda qattiq qotishlar bo'lyapti. Bitta devorli qo'ldi faqat. Ha, uxlash kerak. Meni yana bir marta o'ldiring. Yana tushib qoldim. Yaxshi. Bo'ldi. Chiqib oldim obunachilar. Endi men daraxt chopib kelishim. Aytgancha, mana suv tashladim, chiqing. Mana o'qilish kerak. Ye, lopatka. Temirdan. Yap-yangi sehrlangan. Yo. Yo'qoting mana suvingizni. Lopatka topdim. Kamga temirdan. Kamga sehrlangan. Mana suvni. Voy, uzr, suvni olmoqchi edim. Xo'sh, uxlaylik. Yotaylik, keyin qilamiz. Ay, mana monstercha. Amla to'yga admin qilaman. Zayba. Uxladik, men qilich bilan uxlab oldim. Voy! Ayni men yana qaytib skelet. Zayba. Bo'ldi. Endi uxlaymiz. G'art. Bo'ldi, uxladik. Obsidian kelamiz. Obsidian. Demaysiz bor. Yo'q. Aldamang. Aldaganim yo'q. Ko'zimni qarab aldayapsiz. Aldaganim yo'q. Aldaysan. Uyatilmaydigan, Aldaysan-ku, Sartor. Uyatilmaydigani bormi? Uyatilmagan. Hech bo'lmasa. Menda yaratilgani ham bor. A, bu ham bo'lsa. 3 ta dona. A, bu ham paxil yashay o'zimga. Ana Siz menga olmos bermadingiz. Bitta men unga sehrlash stolni yasamoqchiman. Men uni o'ldirish kerak. Bu o'lib ketdi o'zi. Sehrlash. Mahkam qil. Bitta sehrlash. Bu temirni birinchi marta qo'limga ushlaganimni bildim. Ana voy, qurt turyaptimi deysan, ha? O'ldir, uka, shu qutul. Endi dashta jeniya. Dashta jeniya. Das. Qani pechka? Pechka tepadagi lo'q. 33 ta yog'ochim bor ekan, ya'ni hali daraxt. Lekin o'zim bilmay yuribman, shuncha yog'och bor ha menda. Ah. Lo'q. Mana ularni to'g'rilash kerak. Xo'sh, men mana bu yerdan tushaymi? Polini qilaman. Men u yerlarni sindirish kerak. Man ketdim. Ana lava ko'rganman shu. Bas, ana qanaqandir paqir yasamash. Voy, siz paqir yasamasdingiz-ku. Siz sehrlash stoli yasang. Yetadimi? Yetsa yasayvering. Sehrlash stoli yasash kerak-da birinchi. Keyin yasalamiz, sehrlab olamiz. Shuda. Nois nechta nima edi? Darajasi. 13 ta. Daraja ferma qilishimiz kerak. Da. Hamma fermalarni qurib tashlaylik. Man jo'na temir ferma qilish kerak. Unga bizga hozir ko'p narsa muammo emas, birinchi o'rinda qishloqi. Qishloqi ham kerak. Bunker tayyorlanyapti. Keyin hamma narsamizni shu yoqqa ko'chiramizmi? Kerakli narsa. Sehrlash. Ha, ayniqsa sehrlash stoli. Shu yerda bo'lishi kerak. Ana qora taxta ham, qora nima edi? Tosh ham olib keling. Men qanday qilib chiqay? Bo'ldi, o'zimni cho'ktiraman. O'ldim. Mani oldimga teleport qiling. Men o'ldim. Zombilar men oldimdan olib keting. Ez, menga suv tashlab yuboring. Uni qo'yishdi o'zi. Og'irdi. Bo'ldi, chiqyapman. Chiqqancha o'lib ketsam nima bo'laman? Endi o'zingiz ko'rsiz, men chiqib ketmayman. Mana bu narsa bilan вообще qilib bo'lmayapti bor-ku. Mana maxluq oldimdan olib ketish kerak. Mana hamma maxluqlarni. Dadasi keldi. Voy, bu yoqdan boydan yer chiqolmayapman. To'g'ri qo'ysangiz bo'lmaydimi? Men oldimdan keting. Men oldimda ikkita maxluq ana shuni adashtirib, men ochgan kabelni. Menga farqi yo'q, men bu yoqdan yo anavi qo'rib olay. Sehrlash stolisiga.